o'zbekiston haqida gapirilganda xalqaro maydonda demografik ko'rsatkichlari barqaror davlat ekani tilga olinadi ya'ni respublika aholisi muttasil ko'payib bormoqda agarda markaziy osiyoda 75 million aholi bo'lsa uning deyarli yarmi o'zbekiston hissasiga to'g'ri keladi statistik ma'lumotlarga to'xtaladigan bo'lsak o'zbekistonda o'tgan 2022 yilda 932 yuz ming bola tug'ilgan 172 yuz ming kishi esa vafot etdi ma'lumotlarda keltirilishicha 2023 yilning 1 yanvar holatiga ko'ra o'zbekistonning doimiy aholisi soni 36 olti million yigirma to'rt kishini tashkil etdi shundan erkaklar soni 18.1 sakkizu million ayollar soni esa 17.9 yettiyu million shahar aholisi soni 18.3 sakkizu million qishloq aholisi soni 17.7 yettiyu o'nda million ekani ma'lum bo'ldi doimiy aholining 31.7 foizi mehnatga layoqatli yoshdan kichiklar 56.8 foizi mehnatga layoqatli yoshdagilar va 11.5 foizi mehnatga layoqatli yoshdan kattalar hissasiga to'g'ri kelmoqda o'zbekistonda 1 kvadrat kilometrga o'rtacha 80.2 kishi to'g'ri kelgan bu esa o'tgan yilning mos davriga nisbatan solishtirilganda bir o'nda olti kishiga ortgan hududlar bo'yicha aholi zichligining eng yuqori ko'rsatkichi toshkent shahrida ekani ma'lum bo'ldi undan keyingi o'rinlarda esa andijon va farg'ona aholi zichligi eng kam bo'lgan hududlar esa navoiy va qoraqalpog'iston tug'ilish darajasiga ko'ra o'zbekiston yaqin va uzoq qo'shnilariga nisbatan yuqori ko'rsatkichlarni qayd etib bormoqda ya'ni o'tgan ikki ming yigirma ikkinchi yilda o'zbekistonda qozog'iston qirg'iziston armaniston ozarbayjon moldova rossiya va ukrainadagiga qaraganda ko'proq bolalar tug'ilgan 2022 yilda vafot etganlar soni bir yuz kishini tashkil etdi o'lim holatining ellik qon aylanish tizimi kasalliklaridan ekani ma'lum qilingan so'nggi 5 yil davomida qayd etilgan vafot etganlar soni ko'rsatkichi oylar kesimida tahlil etilganda nisbatan kam vafot etganlar soni yanvar va sentyabr oylarida eng ko'p vafot etganlar soni esa iyul va avgust oylarida qayd etilgan